Keyingi masala 1.9.1 72.24 10 darajasi 22 ta atom tutgan kaliy gidroksidni modda miqdorini aniqlang deb savol berildi. Xo'p, proporsiyani tuzamiz yana 1 mol. Kelinglar endi men uje sizlarga tanish bo'lib qoldi, uje molar massa, molar hajm, molekulalar soni, atomlar soni ha deb yozavermaydi, chunki baribir misolda ishlatilmayapti. Men ko'zingizga o'rgansin deb 8 ta misolda hammasini to'liq yozib berdim. Endi bundan buyog'iga nima ma'lumot kerak bo'lsa, o'shanigini yozaylik. Demak, bizga molni topishimiz kerak, shuning uchun molni yozdim va bizning shartimizda nimani berayotgan bo'lsa, o'shani yoniga yozaman. Bizan masalan shartida aytibdi, kaliy gidroksidni atomlari soni, demak, n atom deymiz. N atom bu nimaga teng edi? Demak, Avogadro sonini ko'paytirishimiz kerak songa. Shu ko'rinishda berilyapti. Nima moddaligini ham yozib qo'yaylik, chunki bizga kerak. Shu yerdan S ni hisoblasak, 3 ga teng bo'ladi. Ya'ni tarkibida 3 ta atom bor degan ma'noda. Endi bu holatda mana N atomimiz hozir hisoblashimiz kerak bo'ladi. Masalan, shartida atomlar soni 72.24, 10 darajasi 22 debdi. Mana ham tek yozaman. 72.24 10 darajasi 22. Biz shu yerda virgul surishni o'rgangan edik. 22 dan 23 ga aylantirmoqchi bo'lsak, strelkamiz bu yoq tarafda, demak, qarama-qarshi strelka bu yoq tarafga qarab yurish kerak. Shunda biz bitta virgul orqaga suramiz, chunki 22 dan 23 ga o'tgungacha bitta son. Bitta virgul sursak, virgulimizni 7.224 bo'ladi. O'shanda mana bu virgulni o'chirib tashlaymiz. O'shanda mana 22 emasdi, 23 ga aylanadi. Qanaqa qilganimizni mana jarayonda ketma-ketlikda o'zingizlar yaxshilab ko'rib oldinglar. Mana 72.24 10 darajasi 23 ga aylanib oldi. Endi so'ralayotgan narsa mol. Proporsiya nima qildik? 7.224 ni ko'paytirdik 1 molga bo'ldik. Demak, atomlar soniga 6.02 ko'paytirilgan 10 darajasi 23, son qiymati esa 3 ga teng. Xo'p, mana bitta sal shoshinman, 10 darajasi 23 qolib ketibdi. Ko'paytirilgan 10 darajasi 23, ko'paytirib 1. Xo'p, proporsiyani amalga oshiramiz. 7.224 1 ko'paytirsa, o'sha sonni o'zi chiqadi. Demak, uni birinchi bo'lib 6.02 ga bo'lib olishimiz kerak ekan va uni keyin yana 3 ga bo'lsak, bizda 10 son topilar ekan. Mana 23 lar qisqarib ketadi. Shunda mana mana javobimiz 0.4 mol chiqar ekan. Xo'p, bu yerda menimcha sizlarga tushunarli bo'lgan bo'lsa kerak, ishlanish yo'li formula asosida ishlaydigan bo'lsak, biz modda miqdorini topishimiz uchun n atomni bo'lishimiz kerak Avogadro soniga birinchi navbatda va uni keyin yana songa. O'rniga qo'yganimizda baribir 7.224 ga o'tkazib olishimiz shart. Chunki biz Avogadro sonini 23 ta olganmiz. 6.02 10 darajasi 23 qo'yiladi Avogadro soniga va son qiymatiga 3 qo'yiladi. Nimaga? Chunki kaliy gidroksid tarkibidagi atomlar degan. Demak, hammasi nazarda tutilgan. 3 ga. O'shanda mana 1.2 bo'ladi. 6.02 bo'lganda 1.2 ni keyin yana 3 ga bo'lganimizda bu 0.4 mol chiqadi. Baribir o'sha narsa ko'rib turganingizdek, formula asosida ishlaymizmi? Proporsiya qilamizmi? Baribir matematik amal ikkalasida ham bir xil ko'rinishda bo'ladi.